Aynan mana shu daqiqayu soniyalarda O'zbekiston faxriylar terma jamoasi hamda Surxondaryo viloyati faxriylar jamoalari o'rtasidagi o'rtoqlik uchrashuvi o'z nihoyasiga yetdi va tabiiyki o'yin kutilganidek durang 5-5 hisobdagi durang bilan yakuniga yetdi. O'zbek futbol afsonalariga Surxondaryodan Surxondaryo chaqasiga yarchan payg'ambar. Bugun bu uchrashuv qahramonlarini yana bir bora tanishtirib o'taman. Qadrli do'stlar, va bu yakuniy qismdagi eng so'nggi nuqta bo'ladi. O'zbekiston faxriylar terma jamoasi. Sizlarga maza qilishdi. O'yinni ko'rib o'z yoqqanini boshqalar muxlislik qilgan o'yinchilarni yana maydonda ko'rib tasdiq qildim. Bir ajoyib hayratda o'tdi deb o'ylaymanOxirgi penalti. Bu oldin rejalashtirilganmi? Yo, shu tarzda amalga oshirilishi. Yo. O'yin qayta. O'yin qayta. Birinchi marta 79-yilmi 78-yilmi o'sha yillarda avtomobilist terma jamoasiga qarshi kelib o'ynadim. Qiyin bilan issiq deyishadi. O'zi havo qalban issiq bo'lgan. Kecha bir hazilomiz gap eshitdim. Dinamo Kiyevmi yo Moskva jamoalaridan birimi o'sha sobiq ittifoq davrida bu yerga kelib o'ynashdan oldin jamoa bosh murabbiyi savon qilib turar ekan. O'sha havosiga moslashtirish uchun bilmayman bu hazil tariqasida turganmi, lekin haqiqatga yaqinroqdek ko'rindi. Hazil endi albatta bizlarni eng janubiy shaharimiz O'zbekistonda. Bundan tashqari afg'on shimoli bor, qumli shunaqa narsalar kelib qoladi. O'yin paytlarida bo'lgan voqealar Afg'oniston yillarida shundoq yopirilib keladi qum bilan. Shunaqa hudud istiloti boy har doim bo'lgan. Mana Toshkentda o'tirib olib erta bahorda o'ray loslar, olmalar, erta pishar, hamma narsalar Surxondaryo zaminidan boradi. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam shunday bir so'zlari bor. Bu payg'ambarning so'zlari: kim bir olimni ziyorat qilsa, xuddi meni ziyorat qilgandek bo'libdi deganlar. Mana hozir ana shu payg'ambarimizning so'zlariga muvofiq tarzda biz ham ziyoratga keldik.
Abu Iso Muhammad Imom At-Termiziy ziyoratgohi mana shu yerdan boshlanadi. Hozir taklif etamiz va bu yerda qabriston ham bor, qadimiy qabriston. Xudo xolasi ko'ramiz. Bu yerdan hozir ko'pchilik kelib ziyorat qilib ketadi. Faqatgina bir narsaga e'tibor berish kerak. Ziyoratgohlarga kelganda aynan o'sha ziyorat egalaridan nimadir so'rash bu juda ham noto'g'ri. Yaratgandan so'raladi, faqat shunchaki ziyorat kelib mana shu bu yerda yotganlarni bismillahir rohmanir rohim. Ahli qubur assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Shunchaki ularning o'tganlarining ruhiga duoi fotiha, duoi xayr qilish maqsadga muvofiq bo'ladi. Yaratgandan esa faqatgina so'raladi.